germaniyaning berlin shahrida jahon sog'liqni saqlash sammiti ish boshladi sog'liqni saqlash sohasida global say harakatlarni belgilovchi yil shiori ostida o'tayotgan anjumanga yuzdan ortiq davlatdan besh yuz nafardan ziyod ma'ruzachilar tashrif buyurgan o'zbekiston sog'liqni saqlash vazirligi delegatsiyasi ham ushbu nufuzli tadbirda ishtirok etmoqda shu kunlarda germaniya poytaxti berlin shahri yirik xalqaro tadbirga mezbonlik qilmoqda bu yerda jahon sog'liqni saqlash sammiti ish boshladi sog'liqni saqlash sohasida global sa'y harakatlarni belgilovchi yil mavzusiga bag'ishlangan bu yilgi anjumanga 100 dan ortiq davlatdan 500 yuz nafardan ziyod ma'ruzachilar tashrif buyurgan ular orasida o'zbekiston sog'liqni saqlash vazirligi delegatsiyasi ham bor bu nufuzli tadbir global sog'liqni saqlash masalalariga bag'ishlangan xalqaro darajadagi strategik anjumandir u butun dunyodan siyosat ilm fan xususiy sektor va fuqarolik jamiyati vakillarini bir maydonda birlashtirib hamkorlik va ochiq muloqotni mustahkamlaydi jahonda sog'liqni saqlash tizimini rivojlantirishga xizmat qiladi sammit kun tartibi tibbiyot sohasiga doir barcha global yo'nalishlarni qamrab olgani bilan ahamiyatlidir shu bois u bahs munozaralar savol javoblar va amaliy takliflarga boy o'tmoqda anjuman doirasidagi dastlabki tadbirlar tibbiyotning qator yo'nalishlarini qamrab olgan plenar yig'ilishlar bilan boshlandi mazkur formatdagi majlisda o'zbekiston sog'liqni saqlash vaziri ma'ruza qildi va o'zbekistonda davlatimiz rahbari tashabbusi bilan tibbiyot sohasini transformatsiya qilish borasida olib borilayotgan islohotlar va ularning amaliy natijalari bilan yig'ilganlarni tanishtirdi barchani tibbiy xizmatlar bilan to'liq qamrab olish markazdan olis va chekka qishloqlargacha transformatsiya innovatsiyalar va moliyalashtirish orqali o'zaro tafovutni bartaraf etish deb nomlangan ma'ruzada avvalo yurtimizda tibbiyotning birlamchi bo'g'inida olib borilayotgan yangilanishlar haqida so'z bordi qayd etilganidek ikki ming yigirma ikkinchi yilda o'n yetti yarim mingta tibbiy brigada tashkil etildi birlamchi tizimga yigirma mingta o'rta tibbiyot xodimi uchun shtatlar ajratildi ommaviy patronaj ko'riklari o'rniga maqsadli patronaj tizimi joriy qilindi bir qadam tamoyili asosida tibbiy xizmatlar xalqqa yaqinlashtirildi jumladan jahon sog'liqni saqlash tavsiyalari asosida aholi punktiga uch besh kilometr masofada joylashgan birlamchi tibbiy sanitariya yordami muassasalari barpo etildi davriy profilaktik ko'riklar va tibbiy skrining tekshiruvlarini o'tkazish tizimli yo'lga qo'yildi qirq oltita tumanlararo perinatal markazlari ochilib besh yuz grammli chala tug'ilgan bolalar parvarishi uchun sharoit yaratildi shuningdek yuqori texnologik jarrohlik operatsiyalari xususan murakkab kardioxirurgiya va transplantatsiya amaliyotlarini tumanlar darajasida bajarish yo'lga qo'yildi binobarin yaqinda qabul qilingan o'zbekiston ikki ming o'ttiz strategiyasidan ham aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy yordam sifati va samaradorligini oshirishga qaratilgan ustuvor maqsadlar o'rin oldi bularning barchasi aholi salomatligini mustahkamlashda davlatimizning roli ulkan va beqiyos ekanligini ifodalaydi shu bilan birga sog'lom turmush tarzi kasalliklar profilaktikasida o'ziga xos tizim bo'lgan mahalla instituti ahamiyati haqida so'z yuritildi jahon bo'yicha sog'liqni saqlash sohasidagi muammolarni samarali hal etish uchun avvalo tibbiy ta'lim tizimini modernizatsiya qilishga sarmoya kiritish yuzasidan takliflar bildirildi yakunda vazirning chiqishi yig'ilish ishtirokchilarida katta qiziqish uyg'otdi natijada ma'ruzachiga savol bilan murojaat qiluvchilar soni ko'p bo'ldi ular o'zbekiston tibbiyotidagi transformatsiya jarayonlarini yuksak baholab sohadagi yutuqlarni e'tirof etdilar sammitning rasmiy ochilish marosimida jahon sog'liqni saqlash bosh direktori tedros Gibreyesus va boshqa nufuzli xalqaro tashkilotlar hamda qator mamlakatlar sog'liqni saqlash tizimi yetakchilarining ishtirokchilarga yo'llagan video tabrigi namoyish etildi shuningdek o'zbekiston sog'liqni saqlash vaziri sammit doirasida germaniya federal vaziri karl Lauterbach, jahon sog'liqni saqlash sammiti prezidenti aksel pris va boshqa qator mamlakatlar sog'liqni saqlash vazirlari bilan muloqotda hamkorlik bo'yicha kelishuvlarga -er erishdi